Bugun sizlarga ходунок larni assortimentini tanishtirib o'tamiz и birato'la narxi bilan. Birinchi ходунок imiz yengil bo'ladi, o'zida muzikalari bor и o'tiradigan joylari мягкий. Narxi 250 ming so'm. Keyingi modelimizda qo'shimcha ruchkasi bor. Bolalar oyog'i yerga tegmasligi uchun mana bunaqa защита lari bo'ladi. И bunda ham полный muzikalari bor. Narxi 350 ming so'm. O'g'il bolalarga mos mana bunaqa гончий li ходунок imiz bor. Сиденья lar bu ham yumshoq. И formasi o'g'il bolaga чисто mos keladi. Narxini 400 ming so'm qilib beramiz, ranglari ham bor. Keyingi to'rtta modelimizni ham ходунок qilib ishlatsanglar bo'ladi, ham o'zini orqasida стойка sini olib tashlasanglar, bolani o'zi ham bemalol boshqarib yurish uchun толкунок qilib ishlatasizlar. Rangi ikki xil цвет i bor bu modeldan. Xo'p, keyingisi o'zida mana bunaqa ruchkali mashinali bo'ladi. Bu ham чисто o'g'il bolaga zo'r tushadi. O'tiradigan joylari мягкий bo'ladi. Bu to'rtta variantimizni ikki xil ikki xildan rangi bor. Narxi bilan 450 ming so'm. 360 сиденья si aylanadigan modelni ham olib kelib qo'yganmiz. Mana yurishlari yumshoq. Bu modelida tormozlari bor, muzikalari bo'ladi. Narxi 450 ming so'm. Xuddi shu funksiyali, faqat tormozi bo'lmaydi, 400 ming so'm. Keyingilari mana bunaqa yaxshi modellar bor. Chetlari rezina, tormozlari bo'ladi. O'tiradigan joyi мягкий, rangi ikki xil цвет i bor. Bularni 650 mingdan qilib beramiz. Oxirgi eng yaxshi modellarimizdan bittasi, bular Akigo firmaniki bo'ladi. Bularning narxini 800 mingdan chiqarganmiz. Bundan tashqari bizada yana assortimentlar bor.